Qaynanam meni boyligim. Suyanganim qaynanam o'zimda ayamni saqlaganda saqlayman. Doktor, iltimos jonini saqlab qoling. Bo'ldi. Jon doktor. Qolganiga sizlar kirish mumkin emas. Uka, meni yaxshilab eshiting. Soat 11 gacha aytilgan summani olib kelmasangiz, qaynanangiz hayotini saqlab qololmaysiz. Doktor, 10 dan yog'i kechmi? Juda kech. Baxil urma, oilani erkagi, men o'zim hal qilaman. Iltimos, hayotimni saqlab qoling. Hali nevaralarimni uylab joylaganim yo'q. Onaxon juda ham yashagisi kelyapti. Hamma narsa pul bilan o'lchanmas ekan. Bizdan faqat qilgan yaxshiligimiz qoladi xolos. Operatsiyani boshlaymiz. Qudratam olib kelsa, olib kelavermaydi o'sha pulni vaqtida. 11:30 bo'ldi. 11:30 bo'ldi. 11:30 bo'ldi. Uka, O'ldimi? yo'q. Ayasi, men Go'rko bilan gaplashaman. Qandashlarga telefon qilib sho'rvani boshlashsin. Go'rko nomeri nechi edi? Qaynanangiz hayotini saqlab qoldik. Doktor, unaqa yurakka nagruska qilmang. O'ksik qalbimni yanada o'ksitmang, doktor. Rostdan qaynanangiz hayotini saqlab qoldimi? Bu yaxshilikni unutmasangiz bo'ldi. Sen yaxshilik qildingmi menga? Ko'karim o'lgur. Yomonlik qilganingni bilasanmi? O'ldimi, o'ldi-da. Cho'q soqol deb so'kay desam, soqoling ham yo'q, taqir bosh. Yana kiyib olganda qara doktorga o'xshab chiqib. Bitta odam deb bilib o'ldira olmasang. Qo'y, mashaloningni og'iz o'rmas yana mayasi. Bilib qo'y, ilon bosh egiladi, bukiladi, lekin o'lmas ekan. Qoramini chiqargan ham yo'q, doktor bo'lmaydi. O'tma naqqa.